assalomu alaykum belarus prezidenti aleksandr lukashenko va rossiya hukumatı propagandachilaridan ekani aytiladigan jurnalist vladimir solovyev o'rtasidagi e'lon qilingan suhbat va unda lukashenkoning ittifoq davlati -ha -da kengayishi haqida aytganlari o'zbekistonliklarni qattiq g'azabnoq qilib mamlakatda keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda 7 fevral kuni e'lon qilingan ushbu intervyuda aleksandr lukashenko 1999 yilda rossiya va belarus ishtirokida tuzilgan ittifoq davlati sobiq sovet respublikalari hisobiga kengayishi mumkinligini aytgan belarus allaqachon shu yerda menimcha qozog'iston uchun yaxshi dars bo'ldi agar kelgusi 15 yilda deb oladigan bo'lsak ishonchim komil agar biz xatoga yo'l qo'ymasak ukraina ham shu yerda bo'ladi deya gap boshlaydi lukashenko u so'zining davomida armaniston hech qayerga bora olmasligi sabab ittifoq davlatiga qo'shilishini taxmin qiladi ular kimgadir kerak deb o'ylaysizmi deydi belarus prezidenti sanafda ozarbayjonga kelgan lukashenko bu mamlakat u nazarda tutayotgan uyushmadan chiqib ketgani ozarbayjonni turkiya juda jiddiy qo'llab quvvatlayotganini aytadi biz bu bo'yicha ham ko'p xatolarga yo'l qo'ydik bu alohida mavzu ta'kidlaydi prezident turkmaniston o'zbekiston <shan> va tojikistonga kelsak menimcha avvalo iqtisodiy zarurat tufayli ular ham qo'shilishadi dedi aleksandr lukashenko xo'sh lukashenkoning bu fikrlari o'zbekiston uchun nimalarni bildiradi kun bu borada o'zbekistonlik siyosiy tahlilchilar farhod tolipov va kamoliddin rabimov fikrlari bilan qiziqdi Turkmaniston, o'zbekiston и таджикистан я думаю в силу своей необходимости прежде всего экономической тоже присоединятся haqiqatda lukashenkoning aytgan gaplari bu o'z o'zidan yoki yengil yelpa aytilgan gaplar emas lukashenko hokimiyatda salkam yigirma to'qqiz yildan beri belarussiya hokimiyatida qolaversa agarki uning aytgan gaplari rossiyaning propaganda uh, namoyondalaridan biri bo'lmish solovyev yoki rasmiy kreml tomonidan o'sha loyihalarni yashirish niyati bo'lganda edi o'sha qismini ular qirqib tashlab o'sha qismini ya'ni mustaqil davlatlarni qo'rqitmaslik uchun bu g'oyalarni bu fikrni yashirish mumkin edi demak bir tomondan uh, bu pozitsiya uh, putin bilan kreml bilan juda yam chuqur kelishilgan o'rtada mana shunday chuqur kelishuvlar mavjud va kremlda belarusiyada minskda bu dunyoqarash mustahkam shakllangan ular kuch ishlatish orqali bosim orqali yoki gibrid e, siyosiy texnologiyalar orqali o'sha o'zlarining loyihalarini tuzish borasida ularda ikkilanish yo'q juda judayam aniq tiniq loyihalar intilishlar strategiya mavjud e, qolaversa bu kreml tomonidan ochiq oydin qo'llab quvvatlanayotgan informatsion bosim ya'ni bu orqali rasmiy toshkentga signal berilyaptiki suverenitetigi ya'ni rasmiy davlatchilikning mustaqillik ramzlariga teginmaymiz lekin geosiyosatda tashqi siyosatda to'laqonli bizga bo'ysunishga tayyor turishlaring kerak markaziy osiyo davlatlari degan pozitsiya bildirilyapti suveren davlatga nisbatan hurmatsizlik bo'ldi bu mana o'sha intervyuni agarda yana eslasak xususan xususan armaniston to'g'risida gap borganda rossiya prezidenti lukashenko o'ta bir qo'pol qaltis fikr bildirdiki armaniston umuman endi ojiz tobe bo'lib qoldi rossiyaga rossiyasiz umuman yashay olmaydiga o'xshagan fikr aytdi buni sal yumshatganroq holda boshqacha qilib o'zbekistonga nisbatan qa gapirdi o'sha fikrni o'zini tojikistonga nisbatan gapirdi qozog'istonga nisbatan aytdida endi xuddi biza hammamiz ojizmiz faqatgina mana rossiya ulkan davlat qudratli davlat o'shani xuddiki bir tarkibiga kirib ketgan kirib ketishdan o'zgacha yo'l yo'q deb gapirdi o'zini mamlakati haqida gapirganda biz esa bu masalan xalqqilib bo'ldik rossiya bilan birlashib bo'ldik deb gapirdi mana shu manimcha lukashenkoning nafaqat bir katta xatosi balki siyosiy arbob sifatida noloyiq gaplari hukumat vaqt o'tgan sari tez tez yangrayotgan bu kabi qo'pol bayonotlar o'zbekistonning ichki ishlariga aralashuvlarga javoban qanday yo'l tutishi kerak endi nima qilish kerak degan savol bu juda yam katta savol ichki siyosatda va tashqi siyosatda qilinishi kerak bo'lgan ishlar mavjud ya'ni siyosiy tizimni davlatlar uchun davlatlarning legitimligi bu davlatlarni mustahkamlovchi eng asosiy unsur hisoblanadi ya'ni davlat hokimiyat va jamiyat o'rtasidagi ishonch darajasi ishonch tarmoqlarining mustahkamligi chunki qozog'iston misolida ko'rdik belarusiya misolida ko'rdik agar ichkaridan ijtimoiy zo'riqishlar va siyosiy zo'riqishlar inqirozlar paydo bo'ladigan bo'lsa post sovet hududida har safar moskva tomonidan o'zining manfaatlari yo'lidaoya foydalanilyapti demak bu davlatlarning gesiyosiy mustaqillik darajasi yoki pasayishiga yoki yo'qolishiga olib kelyapti ho'p lekin jamiyat bunday muammolarni har doim anglay olmasligi mumkin shuning uchun tashabbus markazlashgan ongli davlatning siyosatida o'zini ifodasini topish kerak davlatning legitimligini parvarish qilish demak islohotlar kuchayishi kerak ijtimoiy sohada iqtisodiy sohada va ayniqsa ma'muriy siyosiy yo'nalishda ki davlatni imkon qadar o'sha jamiyatni hokimiyat va davlat atrofida jipsligini aynan geosiyosiy masalalarda jipsligini birligini ta'minlash siyosiy vazifasi yuqori uh, uh, yani, darajaga ko'tarilishi uh, kerak tashqi siyosatda o'zbekiston shu paytgacha ko'p vektorli va teng vektorli geosiyosiy vektor ya'ni tashqi siyosat olib bordi va mana shu siyosatni davom ettirgan holatda tashqi dunyoga ayniqsa o'zbekistonning uh, uh, geosiyosiy va tashqi siyosiy asosiy hamkorlari mavjud bu yevropa ittifoqi amerika qo'shma shtatlari turkiya va ba, boshqa bir davlatlar ularga shunday mujda yoki shunday bir faoliyat yo'naltirilishi kerakki o'zbekistonning geosiyosiy mustaqilligi yigirma birinchi asrning mana hozirgi davrida boshlangan o'ta yirik bo'lgan dunyoda shakllanayotgan ikki qutublilik fonida o'sha geosiyosiy pluralizm uchun markaziy osiyoning uh, geosiyosiy mustaqillik uchun nihoyatda muhim omil uh, ekanligi qaytadan urg'ulanishi va mana shu sohada o'zbekiston bilan hamkorlik kuchayishi kerak deb o'ylayman umuman olganda nima yo'l to'tish kerak deganda albatta biz o'zbekiston mustaqillikni unutmagan holda uni mustaqillikni g'oyasini yuqori ko'targan holda mustaqil yo'ldan borish kerak qanday bir qandaydir bir buyuk davlat ulkan davlat dey dey deya o'shanga og'ish siyosati manfaatimizga javob bermaydi qolaversa biz e, bir tomondan bozor iqtisodiyoti degan e, mafkurani agarda eslasak bozor iqtisodiyoti diversifikatsiyani taqozo etadi har qanaqa yo'llarni savdo yo'llarini koridorlarni ochish xalqaro sahnada har qanaqa davlatlar bilan aloqalarni o'rnatish deyiladi bu bir ikkinchidan esa biz e, mustaqillikni dastlabki yillaridanoq demokratik yo'lni tanlaganmiz demokratiya quramiz deb demak demokratik davlatlarni yetakchi demokratik davlatlar bilan aloqalarni rivojlantirib ularning tajribasini ham o'rganishimiz kerak demak diversifikatsiya ham siyosiy ham iqtisodiy e, bu bizning yo'limiz o'zbekistonni yo'li bo'lishi kerak og'ish yo'li emas va avvalambor mustaq o'zbekiston e, milliy manfaatini o'zbekiston e, rahbariyati kerak bo'lsa mana shu siyosiy qarorlarni qabul qiladigan doiralar Uh, milliy manfaat o'zbekistonni mamlakatni milliy manfaatlarini chuqur o'rgangan holda o'shanga tayangan holda siyosiy qarorlarni qabul qilish kerak aminmanki agarda hozir uh, bir qanchadir vaqt o'tgandan keyin shu uh, lukashenkoni ikkinchi mana shunaqa bayonotiga javob qaysidir darajada qaytarilar qolaversa bilasizmi ha deb agarda lukashenkoga o'xshagan haligi man yu, yu, yuqorida aytdimu siyosatchi siyosat siyosiy siyosat, siyosat, yuqori darajadagi siyosiy arbobga noloyiq gaplarni gapirdi uh, dedimu qandaydir bir xuddi uh, bir masxarabozlik qilayotgandek bo'lib tuyuldi manga hattoki o'zbekistonga hurmatsizlik bo'lib bunchalik o'zini uh, obro'sini yerga to'kayotgan uh, siyosiy arbobga ha deb javob berish ham hattoki o'zini hurmat qilgan davlatga o'zini hurmat qilgan davlat rahbariga ham balki uh, to'g'ri kelmas ko'zni yumib unga hattoki uh, javob bermaslikni o'zi javob bo'lar balki ya'ni uni ignor qilish deymiz deymizyu haligi uni uh, pisan qilmaslik e'tibor bermaslik chunki bunaqa bir uh, rus tilida kloунada deymizu shu mana shu masxarabozga ha javob berish hattoki bizga ham uh, to'g'ri kelmas bir marta javob berdimi o'zbekiston mana shu pozitsiyada turibmiz hamma biladi buni ha deb mana bunaqa so'z o'yini qilmasdan balki lukashenkoga ko'z yumib e'tibor <laughs> ham bermaslik kerakdir balki shunaqa yo'l tutish ham balki to'g'ri bo'lardi